O'zbekiston bo'stonim shoh guli san san'atimi xalqim dilim dostoni bulbuli san san'atimi bunda navoiy mehri bunda bobur sehri bor necha avlod mahsuli sani san'atimi chiroyli qo'shiqlar bilan davramizga foyiz kiritgan ustoz san'atkorimiz G'ulomjon Omonovga ham san'atlariga ijodlariga bundan keyin yuksak yuksak parvozlar tilab qolamiz farzandingga tortiqdir joning Nonga to'lsin oq dasturxoning, pok niyatlar kelgan mehmoning, boshing to'ydan chiqmasin elimi, ayollaring mehr vafoli, bo'y qizlaring iboli xayoli, to'ying o'lsin bir xush navoli, boshing to'ydan chiqmasin elimi, qizi yo'qqa bir go'zal qiz beri, o'g'li yo'qqa qolg'uvchi iz beri, beraman deb Tangrim haq so'z beri, boshing to'ydan chiqmasin elimi. Yana bir bor adiblar hamda Munoriblar xonadoniga Xonadon sohibi sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin. Kelin qarimas zumurbod birga baxtli bo'lsinlar. Qodirbek bugundan boshlab bo'ylandingiz. Katta hayotga o'tish davrini boshladingiz. Mana shu katta hayotga o'tish davrining to'fonlardan chayqalibi bir manzildan boshqa bir manzilga borayotgani kema ichida o'zini tuta bilgan odamgina buyuk kelajakning nurli manzillariga eson omon talafotsiz yetib oladi albatta inshaalloh. Demoqchimanki, mana bu oqshom sizlar Bir-birlaringizni sevib, sevilib shaxsan ota-onalaringizning rozi rizoligi ostida bugundan boshlab mustaqil O'zbekistonimizda yangi bir oilaning tamal toshini qo'ydingizlar. Ilohim niyatimiz xolis, ota-ona, el-yurt, qo'ni-qo'shni havas qilgan ajabir baxtli oilani quringlar. Baxt visol oqshomiylari yana bir bor muborak bo'lsin. Go'zal qila olmas kishini pardoz. Go'zal bo'lish uchun husn libos oz, go'zallik insoniy xislatlarga xos. Chiroyli qalb go'zallikka mos deya kechamizni chiroyli qilib tabrik so'zlari telefon bilan davom etgan holda il qadirg'osh tabrik uchun so'zni bu oqshomni e'tiborli mehmonlaridan yoshlari ulug' qadamlari qutlug' yuzlari yorug' piri badavlat nuroniy otaxonimiz amir bobomiz Machievni davramiz markaziga chorlab qolamiz amir bobo davraga yaqinroq kelasiz endi omading chopmasa baxt yuz ko'rsa do'stlar ro'yxatidan do'stlar o'chirsa qilich qindan chiqib ko'tib o'tirsa otangday mehribon do'st topolmaysan farzandga ot bo'lib mindirguvchi u suvlar loyqalansa tindirguvchi u borni to'kib yo'qni yo'ndirguvchi u otangday mehribon do'st topolmaysan assalomu alaykum assalomu alaykum hurmatli to'y qatnashchilari jon sog'liq vaqt qolmasa yoshlarimiz qo'sha qarisin o'g'illi qizli farzandli oilali durdi boyog'ini keng davlat egasi bo'lsin jon sog'liq vaqti qo'shilasin kelasi yil shu vaqtda beshik to'yga miyasirasin o'g'ildi qizli farqi yo'q jon sog'lig'ini davrasini bersin rahmat rahmat salomat bo'linglar azizlar O'zi dunyoda ota zotining yettita bir buyuk fazilati bular ekan. Bular yaratishini qodir tabiatdan, fidoylikni bol aridan, g'amxo'rlikni ona yerdan, suyanchiqlikni esa pirvaqor tog'lidan olishgan deyishadi. Manimcha sizlar ota shayniga aytilgan shubha risolada hech qanday mubolag'a yo'q. Navbatdagi chiroyli go'zal yatarini kuyov bola Qodirbekni bobojonlari nomidan Baxtiyor bobomiz Bekupni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Farzand deydi, ota tanlamas qismat shu. O'zgalar otasini qilmaydi orzu, yaxshi ota yo'qdir o'z otasidan, yomon xato yo'qdir o'z xatosidan. Ey farzand otangga xato qilmagini, umrga g'am anduh ato qilmagini, shodlik yaxshilikni otangga yor qil, xulqing ishing bilan ichini baxtiyor qil. Baladan asrgay ota duosini ota duosin oli savob dunyosin xush kelibsiz savolim bor assalomu alaykum hurmatli to'yimiz qatnashchilari qudolar mana bugungi ikki yoshning baxt kuniga xush kelibsizlar zafar kelin muborak bo'lsin gulshod sizlara nasib bo'lsa bularning yaxshi kunlarida hammamizni xudojonim o'zi yetkazsin Durduqli bova nevara to'ylar muborak bo'lsin. Mana bu kelin kuyov uzoq uzoq
hayot yo'llari yaxshigina davom etsin. Ser farzand bo'l. Qodir bo'l. Ilohim to'ydan bo'lsin. Sizlar ham muborak bo'lsin to'y. Hammani shukrlar yetkizsin. Shu mana shu yoshlar yaxshi bir kunda hamma joyda to'polon nersa mana bunday qarshilarda yaxshigina to'y bo'libdi. Xudo jonimning nimasida guvohligida mana bu ikki yosh qo'shilayotgan qo'sha qarasin, baxtli taxtli bo'lsin. Sana ham muborak bo'lsin, zafara ham nasib bo'lsa bir nevarali, chevarali bo'linglar. Shular hamlar Xudoning o'zi yetkizsin. Doim to'yda bo'lsin, kattadan katta rahmat, salomat. Rahmat, baxtiyor bo'l, salomat bo'ling. Bugungi shodinamizda sizlar juda ham bir tabrik so'zlari bilasizlar, bizlar navbatdagi chiroyli go'zal niyatlarini endi mahalla ayollari nomidan Sanobar opamiz Toshivani davramiz markaziga chorlab qolamiz. Agar shoir bo'lsam, berslari qalami. Ilk bor ayol uchun yozardim g'azali, onamiz, singlimiz, sevar yorimiz, dunyoda shulardan ham bor mekani go'zali. Hayot yo'lida o'zi yashagani, Navoiy boburga allari aytgani, yemasdan yedirib, ochnahor yurgani o'zbek ayoli bu, o'zbek ayoli. Assalomu alaykum onajon. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mehmonlarni ochiq chehra bilan kutib olayotgan mezbonlar. Men shu fursatdan foydalanib, ikkala yoshini, kelinimni, jiyanimni, ikkalasini uzoq-uzoq nimalar bilan tabriklayman. Ikkalasiga uzoq umr versin, sog' salomat bo'lsinlar, bachali chog'ali bo'lsinlar, doim topgan tupgani yaxshi kunlara ketsin, o'g'illi qizli bo'lsinlar. Bular ham Zilola bilan Zafarjona ham kelin muborak bo'lsin, qudalari ham kuyov muborak bo'lsin. Doim shunday yaxshi kunlarda, doim yaxshi kunlarda o'tiringlar. Bular ham topan tupanlarni yaxshi kunlarda bo'lib, bular ham nevara chevaralarni o'ynatib yurishgan bularning hammalariga nasib etsin. Mayli, rahmat. Rahmat onajon, salomat bo'ling. Kechamiz juda ham bir chiroyli, go'zal, o'zgacha bir fayzda davom etmoqda. Yana bir bor Abdiyevlar hamda Minurovlar xonadoniga, xonadon sohibi, sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin. Keling ko'ramiz umrbod birga baxtli bo'lsinlar. Baxt toji balqasa kimni boshida, har eshik ochiqdir buning qoshida. Bugun toza tilaklarini, pok niyatlarini qo'shiq shaklida davom ettirish shuni. Mikrofon ro'parasiga bu kechamiz qahramoni xushovoz xonandi. Allohning umrini g'animat bilib sog'ingan dillarga didor ulashib kelayotgani yoshlik va ko'ngil kuychisi G'ulomjon Omonovdan endi chiroyli qo'shiqlarni kutib qolamiz. Keling ko'ramizga o'tirishga ruxsat beramiz. Qodirbek Munirxon o'tiringlar, charchab qolmanglar, chunki bugun to'yimiz alo tong otguncha davom etadi. Baxtli bo'linglar. We'll be right back.
Oh, sen, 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 hamane.
Thank you.
میکنیم همه دور میکنیم موجه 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 بیا همه منشیم بای که منشیم بیا نفر میکنیم همه دور میکنیم موجه ¡Gracias!
omon so'ringlar. G'ulomjon Omonov rahbardagi san'atkorlarimizga, ajoyib sozanda do'stlarimizga ham san'atlariga, ijodlariga bundan keyin yuksak parvozlar tilab qolamiz. Azizlar, men bugun qarab turibmanki, bugungi shoirnomizda o'zi bir boshlangan qo'shiq payoniga yetmasdan keyingi bir taronaga oydin yo'l ochmoqda. Hali aytayotganimizdek, muhabbatli ayyomdir bu. Shu sizni bag'riga jam qilgan koshonamiz.